Ikkinchisiga nimani tilagan bo'layding? Ikkinchisiga ham, uchinchisiga ham birinchisini tilagan bo'laydim. Amaki, man ham bitta tilak tilay. Arqang. Oyoqni. Mana bir umringni tilak tilolmaydi o'g'ling. Tilay, tilagingizni. Dada, man bo'ldim. Nimani bo'lding? Tilagimni tilab bo'ldim. Havo chiqarib aytish kerak uni. Ha, yo'q, yo'q. Jonim, A? Jinim o'zimni qant bir piyola choy, ha? Hojim, tilang tilagingizni. Tilagim o'nta bo'lsin. Buni umuman ilojisi yo'q. Bo'lmasa hamma bittadan. Da, hamma. Mayli. Jobir, ber. Jobir, qil. Tila. Bo'ldi. Мороженое yegim kelyapti. Shoshma. Bitta мороженое, bitta kola. Ya, bunga qara, satila devonami bu? Dada. Siz bergan tarbiya. Qo'paraman o'zi apa taqdiri. Давай, bacha. Hammaga bittadan мороженое bilan kolacha.